Bugungi kunda dunyo turli tahdidlarni, shu bilan birga yangi imkoniyatlarni o'zida mujassamlashtirgan global siyosiy o'zgarishlar davriga qadam qo'ydi. Rivojlangan davlatlarning o'zaro munosabatlarida turli qarama-qarshiliklar borayotgani, siyosiy qutblashuvning kun sayin avj olayotgani bir vaqtning o'zida barchaga teng salbiy ta'sirni ko'rsatayotgan iqtisodiy sanksiyalar, kelishmaslik siyosati va boshqa omillar shu paytga qadar hukm surib kelgan muvozanatni buzib yuborgandek. Ana shunday murakkab pallada Akan ortidan kelgan bir xushxabar insonni hali ham barcha xatolarini anglab to'g'ri yo'lga qayta olishga mujdadek yangiladi. Va bu voqeaning O'zbekiston bilan bog'liq ekani bizni yanada g'ururlantirdi. Ya'ni 11-iyul kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi O'zbekiston tomonidan 40 ta davlat bilan hammualliflikda ishlab chiqilgan Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni mustahkamlash to'g'risidagi maxsus rezolyutsiyani bir ovozdan ma'qulladi. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Xalqaro press-klubning doimiy muxlislari, Xalqaro press-klub yana jonli efirda siz bilan birga. Anglaganingizdek, Birlashgan Millatlar Tashkiloti rezolyutsiyasi, O'zbekiston tashabbusi xalqaro hamjamiyat e'tiborida mavzuidagi bugungi sessiyamizda Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni mustahkamlash to'g'risidagi maxsus rezolyutsiyani qabul qilishning zarurati, ikki mintaqa muloqotining umumiy yondashuvlari asosiy prinsiplar va yo'nalishlari hamda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti hurmatli Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilayotgan tashabbuslarga dunyo hamjamiyatining e'tibori, yurtimizda olib borilayotgan tashqi siyosatning e'tirofi xususida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Bugungi sessiyamizni ham odatdagidek O'zbekiston 24, UzReport hamda Renessans telekanallari shu bilan birga Facebook ijtimoiy tarmoq orqali to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilib borishingiz mumkin. Bundan bir yil muqaddam 2021-yilning 15-16-iyul kunlarida o'tkazilgan Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzuidagi Toshkent konferensiyasida davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalarining tarixiy yaqinligini, o'zaro ishonch va manfaatlarni hisobga olish asosidagi muloqotini mustahkamlash muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlagan edilar. Prezidentimiz iqtibos keltiraman, Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasida umuman Yevro-Osiyo makonida doimiy va barqaror rivojlanishning muhim omili sifatida o'zaro aloqalarni mustahkamlash to'g'risida maxsus rezolyutsiya loyihasini ishlab chiqib, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasiga taqdim etishni taklif qilaman. Ushbu hujjatda muloqotlarimizning umumiy yondashuvlari, asosiy tamoyil va yo'nalishlarini aks ettirish lozim. Rezolyutsiya loyihasida bizning Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlari mintaqaviy bog'liqligi bo'yicha yuqori darajadagi doimiy forumlarni muntazam o'tkazib borishga tayyorligimizni aks ettirish ham maqsadga muvofiqdir degan takliflarni ilgari surgandilar. Xo'sh, mazkur rezolyutsiyani ishlab chiqishga yana qanday zarurat bor edi? Davlatimiz rahbari aytib o'tgan ikkita mintaqa muloqotining umumiy yondashuvlari, asosiy prinsiplari va yo'nalishlari nimalardan iborat? Qolaversa, Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusidagi Toshkent konferensiyasida prezidentimiz tomonidan yana qanday ilgari surilgan tashabbuslar, g'oyalar va fikrlar xalqaro hamjamiyatning diqqat e'tiborida turibdi? Bugungi sessiyamizda ana shular haqida gap boradi. Men esa fursatdan foydalanib bugungi spikerlarimiz bilan tanishtirib o'taman. Demak, Munir Mamedzade, UNICEF'ning O'zbekistondagi vakolatxonasi rahbari. Muhsinjon Xolmuhammedov, iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi direktorining birinchi o'rinbosari. Bahrom Sotiboldiyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti bo'lim boshlig'i. Shavkat Jamolov, Markaziy Osiyo xalqaro instituti bosh ilmiy xodimi. Shuningdek, studiyamizda soha mutaxassislari, siyosatchilar hamda bir qator elchixonalar vakillari ham ishtirok etishmoqda. Rezolyutsiyada aynan nimalarga e'tibor qaratildi va uning bir ovozdan ma'qullanishiga sabab bo'lgan omillar nimalardan iborat edi? Keling, spikerlarimizga savol berishdan avval O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senat raisining birinchi o'rinbosari Safoyev Sodiq Solihovichning mazkur rezolyutsiya va uning tarixiy ahamiyati haqidagi fikrlari bilan tanishsak. Marhamat, video lavhani namoyish etishingiz mumkin. Avvalambor barcha hamyurtlarimizni, vatandoshlarimizni Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan Janubiy va Markaziy Osiyo mintaqalarini o'zaro bog'liqligini qo'llab-quvvatlovchi rezolyutsiyasini qabul qilishini tabriklamoqchiman. Bu vatanimizni diplomatiyasini, tashqi siyosatini katta g'alabasidir. Bilasizlarmi, mana shu rezolyutsiya qabul qilingandan keyin
biz bir narsani anglashimiz kerakki, bu nihoyatda muhim hujjat yangi voqelikni aks ettiradi. Birinchi navbatda dunyoda yangi tashabbuskorona tashqi siyosat olib borayotgan O'zbekiston paydo bo'lganligini ko'rsatmoqda. Qaraylar, shu muhtaram yurtboshimiz tashabbuslar bilan va rahnamoliklarda olib borilayotgan yangilangan tashqi siyosatimiz natijasida oxirgi 4 yil mobaynida Birlashgan Millatlar Tashkiloti O'zbekiston tomonidan ilgari surilgan 5 ta rezolyutsiyani qabul qildi. Men gapni ochiq bilmayman, qaysi bir davlat xuddi shunday bir natijalarni qayd eta oladi. Bu nihoyatda mashaqqatli masala. 193 ta mamlakat davlat kiradi Birlashgan Millatlar Tashkilotining safiga. Ularning hammasini fikrini mujassamlab bitta hujjatni qabul qildirish bu nihoyatda mushkul masala. Bu demak yangi voqelik, yangi O'zbekistonni bir ko'rinishlardan biri. Ikkinchidan, men o'ylaymanki, bu hujjatda yangi Markaziy Osiyo, yangi Markaziy Osiyo, yangi ruhga ega bo'lgan mintaqa paydo bo'lganligini ham ko'rsatadi. Agar 2016-yilgacha bo'lgan davrda Markaziy Osiyo o'zaro kelishmovchilik, bir-biriga ishonchsizlik, bir qandaydir nosog'lom raqobat makoni bo'lgan bo'lsa, bugun ko'rib turibmizki, Markaziy Osiyoda davlatlar, xalqlar bir-birinidan kelishib, o'zaro murosai madora qilib, oldida turgan mushkul muammolarni yechishga mushtarak harakatlarni qilishga tayyorligini ko'rsatmoqda. Mana bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining rezolyutsiyasi ham barcha Markaziy Osiyo davlatlari tomonidan qo'llab-quvvatlangan va birgalikda ilgari surilgan. Janubiy Osiyo bugun dunyoning ishlab chiqarish markaziga aylanmoqda. 2 milliarddan ortiq nufuziga ega bo'lgan bu mintaqa bugun 3.5 trillion dollarlik yalpi mahsulot chiqaradi yiliga. Bu nihoyat katta bozor. Mana bu yerda bugun ko'rib turibmiz, innovatsion rivojlanish markazlari ham paydo bo'ldi. Ular bilan bog'liqlikni tiklash bu biz uchun yangi bir imkoniyatlarni ochadi. Roparosa 1 yil oldin Toshkentda bizni davlat rahbarimiz tomonidan ilgari surilib tashabbuslar bilan tashkil qilingan nihoyat nufuzli xalqaro konferensiya, shu mavzuga boshlangan konferensiya tashkil etilganda ko'plar uncha anglamovdi uni ahamiyatini. Mana bugun bugungi voqealarni ko'rib turib, bo'layotgan mojarolarni ko'rib turib, biz uchun iqtisodiy yangi to'siqlar va muammolar paydo bo'lganini ko'rib, mana shunday janubiy tomonga burilish, strategik burilish va yangi imkoniyatlarni ochilish qanchalik o'z vaqtida bo'lgan va u muhim bo'ligini mana bugun anglayapmiz. Men hujjat haqida gapirar ekanman, ikki qirrasiga e'tiboringizni jalb qilmoqchiman va men o'ylashimcha bu nihoyatda muhimdir. Birinchidan, bu hujjatda ikki mintaqani bog'lovchi transport yo'laklarini barpo etish muhimligi qayd etilgan. Bu nihoyatda muhim signal, birinchidan barcha davlatlarga, yetakchi davlatlargaki bu masala muhim. Demak, ular shundan kelib chiqqan holda Birlashgan Millatlar Tashkilotining rezolyutsiyasini ijro etishga, ya'ni shunda ifodalangan g'oyalarini hayotga tatbiq etishda ishtirok etishlarini da'vat etiladi. Ikkinchidan, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bu nafaqat Bosh Assambleya, buni ixtisoslashgan institutlari bor, masalan, Jahon banki. Nihoyatda katta moliyaviy imkoniyatlarga ega bo'lgan xalqaro valyuta fondi. Undan tashqari maxsus transport masalalari bilan shug'ullanadigan, sanoat rivojlanishi bilan shug'ullanadigan ixtisoslashgan institutlari bor. Demak, ularga bu hujjat asos bo'ladiki, mana shu transportlarni rivojlantirish bilan bo'lgan loyihalarga birinchi navbatda e'tibor berish va ularni amalga oshirish. Shuning uchun xalqimiz bilishi kerakki, bu rezolyutsiyani tagida va natijasida biz amaliy natijalarni kutamiz, hosilasini kutamiz. Ikkinchidan va bu ham nihoyatda muhim masala, rezolyutsiyada alohida Afg'onistonda tinchlikni mustahkamlash va Afg'onistonni ikki mintaqani bog'lovchi bir davlat sifatida qaror topishini qayd etilgan. Buni ahamiyati shundan iboratki, bugungi kunda jahon hamjamiyati yirik davlatlar Afg'oniston haqida unutish kerak emas. Bir davrlarda bo'lgan xatolar qaytarilishi kerak emas. Afg'oniston masalasiga bo'lgan e'tibor mana bu rezolyutsiyada o'z ifodasini topdi va buni asosiy fikr shundan iborat bo'layaptiki, Afg'onistonga sarmoya qilish kerak.
Afg'onistondagi transport yo'laklarini ochish uchun kerakli loyihalarni amalga oshirish kerak. O'zbekiston rahbariyati doimo ishchilik bilan olib borayotgan pozitsiyasini o'z ifodasini topadi. Mana shu ikkita shu rezolyutsiyada ifoda etilgan fikr bu yo'nalish strategik ahamiyatga ega bo'lgan biz uchun va buni biz to'g'ri anglashimiz kerak. Albatta, şunu açık gerek ki bu rezolyutsiyani kabul kılışı bu Uzbekistan tashqi siyosatini, yangilangan tashqi siyosatini, diplomatiyasini katta g'alabasi. Ve ben öyleyim ki bu albatta Uzbekistan için, halkımız için, onu geleceğini barpo etişte katta muhim rol oynaydı. Rahmat, mana video lavhani ham tomosha qildik. Jaholdiniki O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili Baxtiyor aka Ibragimov ham ko'rsatuvimizda Amerika Qo'shma Shtatlarining New York shahridan ishtirok etmoqdalar. Hozir ularga navbatni bersak. Marhamat, marhamat. Baxtiyor aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Baxtiyor Nematjonovich. Sizni sessiyamizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Gerçi AQShda hozir Amerika Qo'shma Shtatlari New York shahrida tungi 2:30 bo'lishiga qaramasdan o'zingizni vaqtingizni ajratganingiz uchun xalqaro press klub jamoasi nomidan ekspertlarimiz, spikerlar nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Baxtiyor Nematjonovich, birinchi savolimiz sizga, umuman rezolyutsiya bir ovozdan qabul qilinganda ko'nglingizdan umuman qanday his-tuyg'ular o'tdi? Shu qiziq bo'ladi bizga va mazkur rezolyutsiyada belgilangan o'sha qoidalar ilgari surilgan takliflar, g'oyalar, umuman prezidentimizning tashabbuslarini o'sha yerdagi boshqa mamlakat vakillari qanday qabul qilishdi? Marhamat. Assalomu alaykum, tadbir qatnashchilari. Avvalambor bunga tadbirga taklif qilib, o'z fikrini va xatolarini qabul qilganingiz bo'yicha izhor etish uchun yaratgan sharoitlaringiz uchun kattakon rahmat. Darhaqiqat, Fodir Solih Salih aytgandek, Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni mustahkamlashga qaratilgan qabul qilingan BNT Bosh Assambleyasining maxsus rezolyutsiyasi mamlakatimiz uchun bir muhim siyosiy voqea bo'ldi. Va shu bois men hozir o'zimni gaplarimda bu rezolyutsiyani qabul qilish jarayoni to'g'risida ikki og'iz to'xtalib o'tmoqchiman, chunki bu jarayon O'zbekiston tomonidan, O'zbekiston rahbariyati tomonidan ilgari surilgan tashabbusni dunyo hamjamiyati tomonidan to'la-to'kis qo'llab-quvvatlanganining yaqqol namoyoni bo'ladi. O'tgan yili iyul oyida muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni rivojlantirish bo'yicha maxsus BNT Bosh Assambleyasining rezolyutsiyasi qabul qilish tashabbuslar bilan chiqqandan keyin vakolatxonamiz bu borada aniq chora-tadbirlarni amalga oshirishga kirishdi. Va tabiiyki savol tug'ilishi mumkin. Bu chora-tadbirlar nimalardan iborat edi? Birinchi navbatda bu tashabbus ilgari surilgandan keyin uni dunyo hamjamiyati a'zolari orasida keng targ'ibot qilish. Bu yo'nalishda biz aniq chora-tadbirlarni amalga oshirdik. Birinchi navbatda biz o'tgan yilda bo'lib o'tgan xalqaro anjuman natijalari bo'yicha qabul qilingan qo'shma bayonotni BNT Bosh Assambleyasining rasmiy hujjati sifatida chop etdik. Ya'ni 6ta BNTning rasmiy tillariga tarjima qilib, a'zo mamlakatlar orasida bu hujjat tarqatildi. Bu o'z navbatda BNTga a'zo davlatlar orasida mamlakatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan tashabbus to'g'risidagi kengroq ma'lumot olish imkoniyatini berdi. Bu bundan keyin aniq bir konsultatsiyalarni amalga oshirishga kirishdik. Bu konsultatsiyalarda e'tiboringizni shunga qaratmoqchi edimki, dunyoning barcha mintaqalaridan davlatlar faol qatnashdi. Buning o'ziga xos xususiyati shundaki, mamlakatimiz rahbari ilgari surgan tashabbus yengilligida. Bunga qadar bunday tashabbus Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni mustahkamlashga qaratilgan tashabbus ilgari surilmagan edi. Shu bois bu bizning rezolyutsiyaga dunyo hamjamiyatining e'tibori qaratildi, u katta qiziqish uyg'otdi. Va bejiz emas, rasmiy
olib olgan maslahatlashuvlarda dunyoning barcha mintaqalaridan davlatlar qatnashdi. Ular orasida sizlarga aytishim mumkin Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa Ittifoqi mamlakatlari, Eron, Turkiya, Rossiya, Malayziya, Turkmaniston va bir qator boshqa davlatlar ham ishtirok etishdi. Natijada ularning qo'shimchalari bilan rezolyutsiya matni takomillashtirildi va u butun BNTga a'zo davlatlar tomonidan ko'rib chiqildi va tabiiy savol tug'ilishi mumkin sizda. Bu rezolyutsiyani muvaffaqiyatli qabul qilish ostida negizda nima yotibdi? Birinchi navbatda bu savolga aniq javob bermoqchiman. Hozirgi so'nggi yillarda mamlakatimiz rahbariyati tomonidan muhtaram Shavkat Miromonovich boshchiligida olib borilgan faol, ochiq, konstruktiv tashqi siyosat va jamiyatimizning barcha jabhalarida olib borilayotgan keng qo'llamli islohotlar yotibdi. Buning natijasida hozirgi kunda O'zbekistonga nisbatan Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasida juda ijobiy muhit shakllangan. Bu muhit o'z navbatida mamlakatimiz tomonidan ilgari surilayotgan turli muhim tashabbuslarni muvaffaqiyatli amalga oshirish imkonini beradi va shu bois rezolyutsiyani qabul qilinishini O'zbekiston Respublikasi rahbariyati tomonidan olib borayotgan faol tashqi siyosatni to'la to'kis qo'llab-quvvatlash e'tirofi deb bilsa bo'ladi. Rahmat, Baxtiyor aka. Рахмат, Бахтияр Набиджонович. Рахмат, Ушон. Господин Муни Мамедзаде, позвольте предоставить слово вам. Как нам известно, мы знаем, что вот на протяжении нескольких лет вы ведете свою деятельность в качестве главы представительства ЮНИСЕФ в Узбекистане. И у вас в течение деятельности на международном уровне появилась отличная возможность ознакомиться с жизнью региона в целом. Скажите, пожалуйста, в чем значение выдвинутой главой нашей страны, главой Узбекистана, именно данной инициативы, по-вашему? Спасибо за вопрос. В первую очередь я хотел бы ответить, что я сегодня выступаю в качестве исполняющего обязанности постоянного координатора ООН, то есть я от имени всех структур ООН в Узбекистане. Хотел бы отметить, что мы как страновая команда ООН очень рады видеть активное участие Узбекистана в работе в системе ООН в целом. Как было здесь отмечено, несколько резолюций уже было инициировано со стороны Узбекистана. Это большой показатель, и мы очень рады, что именно Узбекистан продвигает вот многосторонние отношения на глобальном и региональном уровне, и что вот такого рода резолюция, как сегодняшняя, которую мы с вами обсуждаем, выдвинутая президентом Мирзиёевым, нашла поддержку. И, конечно же, для ООН, структуры ООН, это большая возможность и дальше рассматривать перспективы реализации существующих программ, достижения цели устойчивого развития до 2030 года. Было уже отмечено, что это результат непосредственные обсуждений в Ташкенте в прошлом году в рамках конференции, где было отмечено со стороны глав делегаций стран Центральной и Южной Азии, что страны объединять свои усилия для того, чтобы внедрять конкретные меры по, во-первых, предотвращению последствий коронавируса, глобальных вызовов, и в целом сделать все для того, чтобы восстановиться полноценно, как и экономически, так и по другим показателям. Но, к сожалению, с момента вот конференции у нас появились новые вызовы, как вы знаете, это и ситуация в Афганистане, и все, что происходит в соседних странах. И в этом отношении то, как Узбекистан выстраивает отношения со своими соседними странами непосредственно, да, мы знаем, что в Кыргызстане проходит саммит глав государств Центральной Азии, это очень показательно для Организации Объединенных Наций. Нам импонирует, что Узбекистан смог именно выстроить такие добрососедские отношения и вышел за пределы непосредственно своего региона, но и создал перспективы сотрудничества с Южной Азией. И это все дает возможность Узбекистана воспользоваться этими условиями. Потому что, во-первых, вы знаете, что разрыв в плане возможностей стран, которые не имеют доступа к морю, очень большой. И есть Венская декларация и план мероприятий, которые именно ставят задачи, как эти вопросы
ситуации решать. И уникальность Узбекистана заключается в том, что помимо того, что у него самого нет доступа к морю, все соседи Узбекистана также не имеют доступа к морю. И в этой ситуации только объединив усилия, страны смогут достичь вот тех показателей и экономических показателей. Но нам еще, конечно же, отрадно видеть акцент на вопросы безопасности, мира, взаимообмена на научном, культурном уровне, то есть не только экономические перспективы, но и перспективы в целом значит, развития, устойчивого развития всего региона. Поэтому ООН приветствует эту резолюцию и уверен, что она будет реализована и принесет большие дивиденды народам стран Центральной и Южной Азии. Katta rahmat, hurmatli spikerlar, hurmatli ekspertlar. Aynı mavzu bo'yicha xorijlik juda ko'p ekspertlar ham o'z fikrlarini bildirishgan. Hozir shulardan bir ayrimlarini keltirib o'tamiz. Xususan, bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkilotining Afg'onistondagi yordam missiyasi rahbari Ramiz Alekperov shunday fikr bildirgan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'z vaqtida ilgari surgan siyosiy va diplomatik tashabbuslari mintaqada tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash, mamlakatlar o'rtasidagi hamkorlikni yanada kengaytirish uchun mustahkam zamin yaratadi deya ta'kidlagan. Undan tashqari, Shanxay hamkorlik tashkilotining xalqaro logistika parki ma'muriy qo'mitasi direktori Lian Yungane Li Chanchao esa Birlashgan Millatlar Bosh Assambleyasi tomonidan Markaziy va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni mustahkamlash bo'yicha maxsus rezolyutsiyaning qabul qilinishi transport va tranzit imkoniyatlarini kengaytirish, Markaziy Osiyo davlatlarining dengiz portlari va jahon bozorlariga chiqishini ta'minlash bo'yicha muvofiqlashtirishni kuchaytirish va mintaqaviy hamkorlikni chuqurlashtirishga xizmat qiladi deya alohida ta'kidlab o'tganlar. Javobdanki ruxsatingiz bilan yana bir xorijlik ekspert, Pokiston global va strategik tadqiqotlar markazi direktori Xolid Taymor Akrom janoblari bilan ham suhbatlashsak, ular hozir Pokistondalar. Marhamat. Thank you very much and greetings from Pakistan. I am very happy to be here today and talk to our brothers and sisters in Uzbekistan. 11th July 2022 is a very special day for the people of South Asia and Central Asia, as the UN General Assembly has approved a special resolution to strengthen the regional connectivity between Central Asia and South Asia. This milestone achievement was possible due to the effort of Uzbekistan government. I would especially like to mention over here the efforts of His Excellency President Shavkat Mirziyoyev, who is the man behind this idea. He is the person who has given this idea of Central and South Asia connectivity in 2021. Last year I was present in July 2021 in Tashkent, where this idea was presented, and Pakistan is also one of the signatories of this idea. On 11th July, His Excellency Abdulaziz Kalimov, the special representative of the President of Uzbekistan on foreign policy issue, presented this idea, and I would also like to congratulate here Uzbek ambassador to UN who is here with us, Mr. Bakhtiar. Congratulations to you also. This resolution is very unique because it is signed and it is co-authored by almost 40 countries. So it means that this is one of these important resolutions in United Nations, which has not only got the assurance from the regional countries, but turli davlatlarni qo'llab-quvvatlashi emas, bu boshqa davlatlar ham, 40 dan ortiq davlatlar ham buni ijobiy qabul qilganligini alohida eslatib o'tishimiz kerak. Aytib o'tishim kerak, Munir, Uzbekistan's role, shuningdek, O'zbekistonni mana shu Pokiston ham mana shu janubiy va sharqiy Osiyodagi hamkorlik bo'lishim kerak. Munir aka Mamadzadani boshqa uchrashuvlari ham bor ekan, shuning uchun studiyani tark etdilar. Bizning navbatdagi spikerimiz bilan tanishtirib o'taman. Doniyor Qurbonov, xalqaro munosabatlar axborot tahlil markazi direktori, xush kelibsiz. Rahmat Rushana. Men navbatdagi savolni iqtisodiy tadqiqotlar va islohotlar markazi direktorining birinchi o'rinbosari Muhsinjon Xolmuhammedovga bermoqchiman.
Muhsinjon aka, mana 2 mintaqa o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni kuchayishi umuman davlatlarning iqtisodiy salohiyatiga qanchalar ta'sir qiladi va ayni paytda bilamiz, bu hududda dunyo aholisining 25% istiqomat qiladi. Mana shu o'zaro bog'liqlik qanday natijalarini ko'rishimiz mumkin? Albatta, mana oldin so'zga chiqqan Mamedzade, janob Mamedzadeni fikrlaridan ham bilib oldikki, bu ikkala Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'sha savdo aloqalarini rivojlanib borishi albatta bu iqtisodiyotlarni nima deydi, har tomonlama barqaror rivojlanishiga ijobiy hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Mana hozir juda yurik asr loyihasi deb nomlangan loyihalar, ya'ni Trans-Afg'on yo'lagini ishga tushishi, bu yo'llar hozir birinchi marta aprel oyidan beri aytaylik o'sha avtomobil yo'llari koridori ishga tushdi va eng og'ir paytlarda bizda masalan oziq-ovqat taqchilligi yuzaga kelgan paytda Pokistondan va Hindistondan zarur bo'lgan o'sha oziq-ovqat mahsulotlari kirib kelib, bu mintaqani qanchalik biz uchun dorzarbligini ko'rsatib berdi. Endi oldingi mana natijalarga qaraydigan bo'lsak, shu kungacha O'zbekiston va Janubiy Osiyo davlatlari o'rtasidagi tovar ayirboshlash, ya'ni tashqi savdo hajmi muttasil o'sib borgan. Oxirgi 5 yilda bu 35% ga yetgan. Jami hajmini aytadigan bo'lsak, 1.4 milliard dollarni tashkil etadi. Bu yerda eng asosiy tashqi savdo hamkorimiz bu albatta Afg'oniston, o'sha Afg'onistonga tiklash bo'yicha Afg'onistonni nima deydi, eng zarur bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlari, transport xizmatlari, energiya bilan ta'minlash bo'yicha eng katta hajmni tashkil etadi. Ikkinchi tashqi savdo hamkorimiz bu Hindiston. Biz bilamiz Hindistonni o'sha importi 570 milliard dollarni tashkil etadi. Bu juda ulkan bozor. Lekin bu bozorga hali biz nima deydi, o'zimizda munosib o'rnimizni egallaganimiz yo'q. Bu o'sha avvalambor obyektiv sabablari bor. O'sha transport kommunikatsiya sohasidagi hali ishga tushmagan yirik loyihalar bizni kutib turibdi va bu yerda biz Hindistondan asosan ko'proq import qilamiz. Ya'ni bu tayyor va yarim tayyor bo'lgan farmatsevtik mahsulotlar. Ikkinchi bizani nima deydi, biz berayotgan eng ko'p eksport qilayotgan bu pozitsiyalardan biri bu 35% xizmatlar, ya'ni turizm sohasi va mashina uskunalar. Shu bilan birga biz Pokiston bilan ham yaxshigina tashqi savdo ko'rsatkichlariga egamiz. Pokistondan biz ko'proq oziq-ovqat mahsulotlari, tayyor mahsulotlarni import qiladigan bo'lsak, Pokistonga ko'proq biz o'g'itlar va mashina uskunalar import qilamiz va bu aytaylik bugungi kungacha u o'sha mavjud transport nima deydi, imkoniyatlarni cheklangan holatidagi ko'rsatkichlar. Men o'ylaymanki, mana Birlashgan Millatlar tashkiloti tomonidan qabul qilingan o'sha rezolyutsiya sabablari va mazkur mintaqa rahbarlari o'rtasidagi kelishuvlar, ularni mana O'zbekistonga ham ko'plab tashrif buyurishlari, xalqaro forumlar natijasida erishiladigan yangi kelishuvlar, loyihalar bu ko'rsatkichni karrasiga oshirishga imkoniyat mavjud. Rahmat. Muhsinjon aka, yana bir savol, mana shu mintaqa davlatlari uchun hali ochilmagan qo'riq vazifasini umuman mana shu qaysi bir iqtisodiy tarmoq egallash mumkin? Men o'zimizcha mana markazda biz o'sha mintaqa mamlakatlarini importini tahlil qildik va O'zbekistondagi eksportni tahlil qildik. Ya'ni o'sha ochilmagan qirralar hali juda ko'p. Bu masalan, birinchi o'rinda bu Pokiston va Hindiston o'zini katta yirik qishloq xo'jaligi sohasi uchun azotli masalan karbamid o'g'itlariga ehtiyoj juda katta va bu bozorda hajmi 5 milliard dollarga yetadi. Undan tashqari Hindiston yiliga 55 milliard dollarga o'sha qayta ishlanmagan oltin va boshqa nima deydi, rangli metallarni import qiladi. Undan tashqari mana 1.5 milliard dollarga ular yiliga mis mahsulotlarini, yarim tayyor mahsulotlarini, kuporos, ya'ni o'sha o'sib borayotgan elektrotexnika sohasiga juda ko'plab ehtiyoji mavjud. Ya'ni biz u ehtiyojni qoplab berish imkoniyati. Undan tashqari yana aytadigan bo'lsak, o'sha tekstil mahsulotlariga ehtiyoji bor, quritilgan meyvalar sohasiga va boshqa ko'plab pozitsiyalari mavjud. Shuni to'ldirish lozim. Rahmat.
Rahmat. Navbat ikki savol Bahrom aka sizga. Bilishimizcha, siz O'zbekistonning Janubiy va Markaziy Osiyo davlatlari bilan ikki tomonlama aloqalari masalasini ancha yildan beri o'rganib kelasiz. Savolimiz ham shunday, ikki mintaqa muloqotining umumiy yondashuvlari, o'zi asosiy prinsiplari va yo'nalishlari o'zi nimalardan iborat? Katta rahmat savolingiz uchun. Avvalo shu so'zimni kirish qismida so'ldirsan bo'yicha fikrlardan ozgina o'sha fikrlarni rivojlantirgan holda. Ya'ni markaziy Osiyo mintaqasida konstruktiv va ochiq siyosat muloqot maydonini yaratish natijasida hurmatli prezidentimizni shu tashabbuslarini yuzaga chiqarilishi natijasida Birlashgan Millatlar Tashkilotini o'sha tegishli rezolyutsiyasi qabul qilindi. Undan keyin shu mintaqamizga juda katta bir ta'sir ko'rsatuvchi bir omil sifatida endi biz buni oxirgi yillarda aytaylik taraqqiyotimizni mustaqillik yillarini boshida ham biz aytardik Afg'oniston muammosiga O'zbekiston doim katta e'tibor qaratib kelgan. Lekin ko'proq u yillarda Afg'onistondan chiqayotgan xavf va tahdidlarga urg'uni ko'proq berar edik. Lekin hurmatli prezidentimizni amalga oshirayotgan shu konstruktiv tashqi siyosatlar natijasida Afg'onistonga yondashuvimiz tubdan qayta o'zgardi va biz Afg'onistonga endi imkoniyatlar va yangi hozir shakllanib kelayotgan yangi geosiyosiy jarayonlarda yangi istiqbol rivojlanish ufqlari manbai sifatida ham qarayapmiz va dunyo hamjamiyatini ham shu masalaga shu nuqtai nazardan bir qarashga bir undayapmiz. Va bu to'g'risida ham Birlashgan Millatlar Tashkiloti doirasida shu O'zbekistonning tashabbusi bilan ishlab chiqilgan rezolyutsiya qabul qilingandi va bugungi mana kuni kecha qabul qilingan bu rezolyutsiya Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo o'zaro bog'liqligi to'g'risidagi rezolyutsiyani qabul qilinganligi o'sha yangi O'zbekistonni strategiyasidan amalga oshirish doirasida boshlangan ishlarni bir uzviy davomi sifatida bir baholashimiz mumkin. Bu yilni o'zida mana xabaringiz bor, mart oyida biz Birlashgan Millatlar Tashkilotini antiterror bo'yicha, ya'ni terrorizmga qarshi kurash bo'yicha qo'mitasi bilan katta xalqaro konferensiya o'tkazdik va buni doirasida qilingan hujjatda ham mana o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasi tomonidan bu hujjat ham qabul qilindi. Va Buxoro deklaratsiyasi oxiriga o'tkazgan mana shu o'sha konferensiyamiz doirasida qabul qilingan hujjat ham shu Birlashgan Millatlar Tashkilotini bosh assambleyasi doirasida bu ham o'sha qolgan mamlakatlarga bir namuna sifatida qabul qilingan ham O'zbekistonda olib borilayotgan tashqi siyosat sohasidagi ya'ni ichki siyosatimizda olib borilayotgan islohotlarni uzviy davom bo'lgan tashqi siyosatimizdagi mana shu qarashlarimizni xalqaro hamjamiyat tomonidan tan olinayotganligi va qo'llab-quvvatlanayotganini belgisi sifatida baholagan bo'lardim. Bu birinchidan, ikkinchidan endi bilasizmi, mana shu xalqaro hamjamiyat tomonidan olib borilayotgan ichki va tashqi siyosatimizdagi islohotlarni qo'llab-quvvatlanishi nafaqat bu O'zbekiston uchun manfaatli. Bu hozirgi mana oxirgi rezolyutsiyani ham qabul qilingan rezolyutsiyani ham nomini qarang. Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo o'zaro bog'liqligi. Ya'ni biz nafaqat O'zbekiston nomidan, biz Markaziy Osiyo mintaqasi nomidan. Demak, aytmoqchimanki, Markaziy Osiyodagi barcha mintaqadagi davlatlarni manfaatlari, ularni qiziqishlari, intilishlari o'zida jamlagan bir rezolyutsiya bo'ldi. Endi Janubiy Osiyo mamlakatlari ham albatta mana hozir Muqsudjon aka yuqorida aytib o'tdi o'zini chiqishida hozirgi vaqtda shiddat bilan o'sib kelayotgan mintaqa sifatida shakllanyapti. Ya'ni yillik o'sish 7.5%. Bu hozir dunyodagi iqtisodiy o'sishi 15% ulushini mana shu Janubiy Osiyo mamlakatlari beryapti, mintaqasi beryapti. Ha, 2030 yilga borib bu ko'rsatkich 30%dan o'tadi deb prognoz qilinyapti. Endi tasavvur qiling, bu mintaqadagi nafaqat qishloq xo'jaligi, o'sha texnologik innovatsion ishlar, bularni hammasi va bu mintaqadagi o'sha know-howlarni yaratilishi, yangi innovatsion g'oyalarni amalga oshirish, yangi mana shu o'zaro bog'liqlik Afg'oniston orqali asr qurilishi deb aytib o'tildi, o'sha transafg'on transport yo'lagi. Buni hammasini amalga oshirilishi uchun xalqaro hamjamiyat tomonidan siyosiy mana qo'llab-quvvatlanishi oldik.
Endigi masala bu O'zbekistondagi va mintaqadagi bo'layotgan chuqur iqtisodiy islohotlar. Yon qo'shni mamlakatlarimizda ham to'xtab turgani yo'q. Ularda ham iqtisodiy islohotlar kelyapti. Shu zamonni shiddatiga qarab, zamonning talabiga qarab bular ham o'zlarida o'zgarishlar, islohotlar olib borishyapti. Bu islohotlarni amalga oshirish uchun chuqur tarkibiy islohotlarni turli sohalarda amalga oshirish uchun albatta nima kerak? Resurslar kerak. Birinchi o'rinda bu moliyaviy resurslar deymiz, know-how'lar, ilg'or texnologiyalar, sanoatni qaytadan tashkil qilish uchun kerak bo'ladigan boshqa ko'plab kompaniyalardan iborat bo'lgan qo'llab-quvvatlash kerak. Demak, shundan kelib chiqqan holda biz uchun mana shunaqangi darajada, ya'ni hozir Birlashgan Millatlar tashkiloti darajasida bu tashabbusimizni qo'llab-quvvatlangani biz o'ylaymizki, nafaqat bu O'zbekistonni tashqi siyosatini yutuvi bu balki Markaziy Osiyo davlatlarini katta barcha mamlakatlarimizni katta yutug'i sifatida baholagan bo'lardim. I yana bir uchinchi bir omil to'g'risida gapirib o'tmoqchiman. Ya'ni biz hozir geosiyosiy, geostrategik va geoiqtisodiy jihatdan qarab o'tdik-da, mana bosqichlarga qarab bo'lib. A endi yana bir bog'liqlik. Aytmoqchimanki, bog'liqlik nafaqat Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo to'g'risida gap ketyapti. Agar katta global miqyosda oladigan bo'lsak, bu shimol va janub to'g'risidagi aloqalarni rivojlanishi. Ya'ni aytmoqchimizki, bir-biridan alohida bo'lgan tizim, Janubiy Osiyo transport tizimi quruqlikdan o'tadigan va Markaziy Osiyo orqali Yevro-Osiyo hududi, Yevropa mintaqasini bog'laydigan bir katta bog'liqlikni agar yuzaga keltiriladigan bo'lsa, bu nafaqat mintaqa mamlakatlari uchun, Yevrosiyo mamlakatlari uchun, Osiyo Tinch okeani mamlakatlari uchun quruqlik orqali Janubiy Osiyo mintaqasi bilan bog'lanishga imkon paydo bo'lyapti. Bu sohadagi hamkorlik, bilasizmi, juda ko'p serqirra. Bu energetika sohasini amalga oshirishda aytaylik, mana bizda Markaziy Osiyo mintaqasida eng katta dunyo miqyosida boy gaz zaxiralariga ega bo'lgan Turkmaniston. Turkmaniston, Afg'oniston, Pokiston, Hindiston o'sha gaz proyektini amalga oshirishi yoki Kasa 1000 mana elektr energiyasini Markaziy Osiyodan Afg'oniston orqali Pokistonga yoki Hindiston bozoriga chiqarish. Bularni iqtisodiyoti shiddatdan o'syapti, bularni energiyaga bo'lgan talabi ham shunga mos ravishda o'sib boradi degani. Va bilasizmi, ko'plab boshqa loyihalarni amalga oshirish uchun imkoniyatlar eshigi ochib borilyapti. To'g'ri, dunyo miqyosida hozir turli nuqtalarda qaynoq bir jarayonlar ketyapti, bir to'qnashuvlar bo'layotgan holatlarni ham kuzatyapmiz. Lekin shu bilan birgalikda Markaziy Osiyoda barqarorlik, tinchlik holatini yuzaga kelganligi va Janubiy Osiyo bilan buni bog'lanib va unda afg'on muammosini ham yo'l-yo'lakay hal qilib etilishi bu dunyoni taraqqiyoti uchun bu asr loyihasi degani nafaqat biz transafg'on yo'nalishini nazarda tutsak bo'ladi. Global miqyosda mana shu o'zaro bog'liqlikni ta'minlash orqali insoniyatni iqtisodiy, global, madaniy va boshqa sohalarda rivojlanish uchun keng imkoniyatlar yaratilayotganiga bir guvoh bo'lishimiz mumkin. Katta rahmat, bo'ldik. Rahmat. Keyingi savolni Markaziy Osiyo xalqaro instituti bosh ilmiy xodimi Shavkat aka Jamolovga bermoqchiman. Shavkat aka, o'zi mana shunday mazkur rezolyutsiyani qabul qilish zaruriyati xususida to'xtalib o'tsangiz va ushbu rezolyutsiya bizning mintaqalarimiz uchun qanday yangi imkoniyatlarni ochib bera oladi? Katta rahmat. O'zbekiston hududi ko'p asrlar davomida hammamiz bilamiz, demak, Yevropa, Osiyo o'rtasidagi aloqalar, savdo aloqalari, barcha aloqalarda demak o'zini shu choraha joyida bo'lgan. Shuning uchun ham bu juda katta ahamiyatga ega joyda bo'lganimiz uchun mana hozirgi kunda agar Markaziy va Janubiy Osiyoni olib qaraydigan bo'lsak, umumiy aholisi 2 milliard yashaydigan bu ikkita mintaqa mamlakatlari iqtisodlari rivojlanyapti. Albatta, demak, Markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlarini o'zaro bog'lash bu juda ham hozirgi kundagi dolzarb masalalardan turibdi. Lekin yana bir masalani aytib o'tishimiz kerak. Mendan oldingi spikerlar bu narsani aytishdi. Markaziy va Janubiy Osiyoni ulab turadigan
demak ko'prik bo'lgan bir mamlakat bu Afg'onistondir. Lekin hammamiz bilamiz, mana 40 yildan oshiq bu mamlakatda ichki nizolar, urushlar tufayli afsuski bu mamlakat iqtisodiy rivojlanishdan to'xtab qoldi. Bundan tashqari ming afsuski mana shu jahon hamjamiyati ongida Afg'oniston haqida bir salbiy stereotip paydo bo'ldi. Esingizda bo'lsa, 2018-yil 27-mart kuni Toshkentda o'tkazilgan Afg'oniston masalalari bo'yicha o'tkazilgan oliy darajadagi konferensiyada hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich shu narsani aytdilarki, biz endi Afg'onistonga uni hududidan tinchlik va barqarorlikka demak, tahdid solmaydigan davlat sifatida qarashimiz kerak. Afg'oniston bizning demak, qo'shnimiz, sherigimiz deb aytdilar. Shuning uchun ham bu masala juda muhim edi. Mana shu rezolyutsiyada ham bu narsa ko'rsatib o'tildi. Bundan tashqari demak, o'tgan yili 15-16 iyul kuni Toshkentda o'tkazilgan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik taqdirlar va imkoniyatlar mavzusidagi demak xalqaro konferensiyada ham muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev mana shu o'zlarini nutqlarida demak Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalarini birlashtirishda Afg'oniston roli kattaligini e'tiborga olib o'tdilar. Shuning uchun ham mana bu demak kuni kecha qabul qilingan mana shu rezolyutsiya o'sha rezolyutsiyada Afg'onistonni demak shu ikkita mintaqani demak o'zaro bog'lanishidagi asosiy bir o'zining roli borligi ta'kidlab o'tildi. Afg'onistonda demak shu tinchlik va barqarorlikni, iqtisodiy rivojlanishni barcha dunyo hamjamiyatlariga aytib o'tildiki, demak bu rezolyutsiya orqali mana shu kungacha bo'lgan Afg'oniston haqidagi stereotip, salbiy stereotip o'z-o'zidan yo'qolib kelindi. O'ylamanki, dunyo hamjamiyati, demak, moliya tizimi, dunyo moliya tizimlari bu narsaga katta e'tibor berishadi va demak, Afg'oniston iqtisodi rivojlanishi, u yerda demak, barqarorlik tiklanishi asosida mana shu oldimizga qo'yilgan maqsadlar, ya'ni markaziy va Janubiy Osiyo mamlakatlarini yana ham birlashtiradi, iqtisodiy rivojlanishiga sabab bo'ladi. Katta rahmat Shavkat aka. Umuman mana shu qabul qilingan rezolyutsiyani dunyoni yetakchi va qator ommaviy axborot vositalari ham yoritishgan. O'shani qaysi ommaviy axborot vositalaridan yoritilgan bu? Mazmun mohiyatini ochib bergan ayniqsa. To'g'ri aytdingiz, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tomonidan qabul qilingan mazkur rezolyutsiyaning mazmun mohiyati dunyoning ko'plab ommaviy axborot vositalarida ham keng yoritildi. Xususan bu haqda Janubiy Koreya, Pokiston, Malayziya, Eron, Indoneziya, Hindiston, AQSh, Xitoy, Qirg'iziston, Turkiya kabi davlatlarning markaziy nashrlarida xabar berildi. Ahamiyatlisi shundaki, ularning barchasida O'zbekiston prezidentining mazkur tashabbusi bugungi murakkab zamonda g'oyat zarur bo'lgan ikkita mintaqa o'rtasida tinch totuvlik va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim o'rin tutishi ham qayd etilgan. Katta rahmat. Bundan ko'rinib turibdiki, haqiqatda qabul qilingan mazkur rezolyutsiya tarixiy ahamiyatga ega. Navbatdagi savolim Xalqaro munosabatlar axborot tahlil markazi direktori Doniyor aka Qurbonovga bo'ladi. Doniyor aka, ushbu rezolyutsiya aynan yana qaysi jihatlari bilan umuman tarixiy ahamiyatga ega? Umuman xalqaro munosabatlar albatta o'sha axborot tahlilga tayanadi va siz olim sifatida mana shu rezolyutsiya qabul qilingandan keyin Markaziy va Janubiy Osiyodagi o'zaro munosabatni qanday bir prognoz qilgan bo'lardingiz? Katta rahmat. Rahmat. Ruxsat bersangiz rus tilida ma'ruza qilaman. Страны Южной Азии очень активно поддержали резолюцию, специальную резолюцию Генеральной Ассамблеи ООН. И это связано, несомненно, с их очень большой заинтересованностью в развитии сотрудничества со странами Центральной Азии. И
эти страны приняли очень активное участие в прошлогодней конференции в Ташкенте по взаимосвязанности двух регионов. Премьер-министр Пакистана принял в ней участие, и министр иностранных дел Индии и Бангладеш. Особо следует отметить, что в январе этого года по инициативе Индии состоялся первый саммит лидеров Индии и Центральной Азии, и по его итогам была принята Делийская декларация. В этом документе особо подчеркнута, дана высокая оценка Ташкентской конференции по взаимосвязанности, подчеркнуто, что она предоставила уникальную возможность для обсуждения вопросов развития межрегиональной взаимосвязанности. И также была отмечена инициатива Узбекистана по принятию специальной резолюции Генеральной Ассамблеи ООН. Индия, Пакистан и Бангладеш, крупнейшие экономики Южной Азии, активно развивают политические, экономические и культурные связи с Узбекистаном и странами Центральной Азии. Они заинтересованы, как уже здесь говорилось, в выходе через наш регион на большие рынки Евразии. Пакистан в 2010 году присоединился к программе «Центральноазиатское региональное экономическое сотрудничество». В начале этого года в Исламабаде был принят впервые концептуальный документ «Политика национальной безопасности Пакистана на 22-26 годы», и в ней в числе приоритетов было отмечено развитие региональной взаимосвязанности со странами Центральной Азии. Что касается Индии, то это крупнейшая экономика Южной Азии, одна из крупнейших в Азии в целом. Еще в 2012 году приняла курс соединения с Центральной Азией и стала активно развивать сотрудничество со странами Центральной Азии. На саммите, январском саммите лидеров Индии и Пакистана, Индии и Центральной Азии было отмечено, было принято решение о проведении саммитов в этом формате каждые два года. Но можно сказать, что Узбекистан сыграл очень важную роль в развитии сотрудничество в этом формате, поскольку еще в январе 2019 года в Самарканде по инициативе лидеров Узбекистана и Индии был проведен первый диалог Индия-Центральная Азия на уровне министров иностранных дел. Мы также можем сказать, что Бангладеш один из очень быстро растущих, одна из быстро растущих экономик Южной Азии, которая занимает второе место в мире по текстилю и одежде, по экспорту после Китая, очень активно настроена на развитие сотрудничества со странами Центральной Азии. И министр иностранных дел этой страны, господин Момин, принял участие в конференции прошлогодней в Ташкенте и был принят президентом Узбекистана, уважаемым Шавкат Миромановичем. И тогда были обсуждены вопросы активизации двухсторонних отношений и сотрудничества. И уже в этом году впервые были проведены межмидовские консультации с этой стороной, активизировалась работа межправительственного МПК, и в настоящее время активно прорабатываются вопросы развития сотрудничества в сфере текстиля. Все это свидетельствует об активной позиции стран Центральной Азии по развитию сотрудничества с Узбекистаном и странами Центральной Азии, что создает отличные возможности для реализации инициативы главы нашего государства и продвижения региональной взаимосвязанности двух регионов. Рахмат. Рахмат.
Hurmatli spikerler, bizni tahliliy sessiyamizni Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti talabalari, ya'ni bo'lajak diplomatlar ham kuzatishmoqda ekan. Ular so'rashyapti. Mana shu qabul qilingan rezolyutsiyani ishlab chiqish jarayoni. Studiyamizda, sessiyamizda Karomiddin Gadoyev ishtirok etyaptilar. Tashqi ishlar vazirligi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Karomiddin aka, o'zi umuman mana shu qabul qilingan rezolyutsiyani ishlab chiqish jarayoni juda ham qiziq va qanday muzokaralar bo'ldi? Qancha davlatlar bilan muzokaralar o'tkazildi? Shu haqida marhamat batafsil ma'lumot bersangiz. Savol juda muhim. Ko'rsatuvimiz boshida Sodiq Solihov ta'kidlab o'tdilarki, 193 ta mamlakat a'zo bo'lgan Birlashgan Millatlar tashkiloti doirasida har bir hujjatni qabul qilish, uni ilgari surish juda bir murakkab jarayon. Shundan kelib chiqqan holda mazkur rezolyutsiyani ilgari surish, matnini ishlab chiqish va ilgari surish ham uzoq bir muzokaralar jarayonini o'z ichiga oladi. Buni bir shartli ravishda men 3 bosqichga bo'lishni istar edim. O'sha yurtboshimiz tomonlaridan iyul oyida bo'lib o'tgan konferensiyada asosiy g'oyalar va tamoyillar va qoidalar ilgari surilgandan so'ng Toshkent konferensiyasi o'tgan davrdan boshlab to 2021 yilda dekabr oyiga qadar bu rezolyutsiyani asosiy matnini, loyihasini ishlab chiqish va BMTga a'zo mamlakatlarni bu loyiha bo'yicha fikr mulohazalarini olish bo'yicha Tashqi ishlar vazirligini tegishli tarkibiy tuzilmalari va xorijdagi diplomatik vakolatxonalarimiz tomonidan izchil ishlar amalga oshirildi. Mana shu o'rinda bu jarayonlarning markazida turgan New York shahridagi BMT huzuridagi doimiy vakolatxonamiz da faoliyat yuritayotgan diplomatlarimizni xizmatlarini alohida ta'kidlab o'tmoqchi edim. Chunki o'sha matnni loyihasini ishlab chiqish jarayonida mana dekabr oyigacha bo'lib o'tgan muzokaralarda oladigan bo'lsak, shu yerda 30 dan ortiq ko'p tomonlama muzokaralar olib borildi va bir necha soatlab telefon orqali muloqotlar bo'ldi. Asosiy ikkinchi bosqichda mana shu olingan barcha takliflar va ishlab chiqilgan loyihaga olingan barcha takliflarni singdirish 2021 yil dekabr oyidan 2022 yilda mart oyigacha bo'lib o'tdi. Mana shu bo'lgan davr mobaynida 7 raund norasmiy maslahatlashuvlar amalga oshirildi. Agar bu norasmiy maslahatlashuvlarni har birini 5-6 soat davom etganini e'tiborga oladigan bo'lsak, bu rezolyutsiyaga yurtboshimiz tomonlaridan ilgari surilgan tashabbusga jahon hamjamiyatini qanchalik qiziqishi katta ekanligi ko'rinadi. Undan keyingi bosqich asosiy bosqich 2022 yil mart oyidan to mana rezolyutsiya qabul qilingunga qadar 2022 yilda 11 iyuliga qadar o'sha rezolyutsiya matniga loyihasiga singdirilgan takliflarni BMTga a'zo mamlakatlar bilan kelishish. Bu borada o'sha New Yorkdagi vakolatxona, doimiy vakolatxonamiz va xorijdagi diplomatik vakolatxonalarimiz tomonidan 200 dan ortiq uchrashuvlar o'tkazildi. O'nlab soat telefon orqali muloqotlar bo'lib o'tdi. Ularni ba'zi birlari soatlab davom etdi. Bu o'sha bu jarayonda qanchalik qizg'in va izchil davom etgandan dalolat beradi. O'sha Sodiq Solihov chuvaya ta'kidlab o'tdilar, BMT doirasida ba'zi bir hujjatlarni qabul qilish yillab vaqt oladi. Mana bu 11 iyulda qabul qilingan rezolyutsiyaning 1 yildan kam muhlatda qabul qilganini e'tiborga oladigan bo'lsak, bu o'sha muhtaram prezidentimiz tomonlaridan ilgari surilgan tashabbusning naqadar dolzarbligi va uni jahon hamjamiyati tomonidan keng qo'llab-quvvatlanayotganidan dalolat beradi va buni shubhasiz o'zbek diplomatiyasini katta yutug'i deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi. Rahmat Karomiddin aka, bildirgan fikrlaringiz uchun. Yana bir narsani ta'kidlab o'tish kerak. Mana shu tashabbusni ham mualliflar qatorida Xitoy, Turkiya, Qatar, Ozarbayjon, Pokiston, Rossiya, Malayziya, Armaniston, Angola, Vietnam, Vanuatu, Gana, Kuba, Qozog'iston, Qirg'iziston, Kodivuar, Misr, Eron, Nepal, Mo'g'uliston, Marokash, Senegal, Tojikiston, Turkmaniston, Shri-Lanka, Filippin va shuning singari boshqa davlatlar ham bor. Bu oddiy tilda aytganda o'sha ezgulikka erishish
iş bo'lish istagim bo'lgan mamlakatlar qatorida turibdi. Bundan ko'rinib turibdiki, haqiqatda tashabbus muhim juda ham. Katta rahmat Karomiddin aka fikrlaringiz uchun. Jaldiniki studiyamizda bir qator elchixonalar vakillari ham ishtirok etishmoqda. Xususan, Hindiston Respublikasi elchisining birinchi kotibi Rajiv Gosvami hamda Qozog'iston Respublikasi elchisi maslahatchisi Jaslan Ishaqov o'tiribdilar. Hurmatli mehmonlar, ushbu rezolyutsiya bo'yicha o'z fikr mulohazalaringizni bildirsangiz. Marhamat. Thank you for your question. Rahmat savolingiz uchun. First of all, we heartily congratulate the Republic of Uzbekistan on the adoption of this important mana shunday resolution by the United Nations rezolyutsiyani Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan qabul qilingan Markaziy va Janubiy Osiyo regionlarni mustahkamlash bo'yicha maxsus rezolyutsiyani qabul qilganini tabriklaymiz va albatta o'tgan yili o'tgan xalqaro konferensiyada O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tashabbuslarida o'z ifodasini topdi. Albatta janob tashqi ishlar vaziri Hindiston tashqi ishlar vaziri janob Jayshankar ishtirok etdi ana shu uchrashuvda va bu O'zbekistonning mana shu sohada yetakchi rolni o'ynaganini e'tiborga olish kerak, aynan markaziy va janubiy sharqiy Osiyo davlatlarini birlashtirishga. Bu albatta barcha mana shu dunyoning ikki qismini albatta siz bilasiz. 1.3 milliard aholisi bor Hindiston juda ham katta bozor hisoblanadi va bu Hindiston uchun ham Markaziy Osiyo davlatlari uchun ham juda ham manfaatli loyiha bo'ladi. Albatta biz bu borada Chahabar portini Erondagi Chahabar portini ishga tushirish tarafdorimiz va bu borada O'zbekistonning Eron va Hindiston bilan birgalikda mana shu portni ishga tushirish bo'yicha tashabbusi va g'ayratini alohida e'tiborga olishimiz kerak. Va albatta mana shu Janubiy Osiyo va Markaziy Osiyo davlatlaridagi o'zaro bog'liqlikni mustahkamlash juda ham kelajagi porloq va bu borada kelajakda terrorizm, oziq-ovqat xavfsizligi, Afg'oniston va jihod moddalarining savdosini oldini olish masalalariga ham o'z ijobiy ko'rsatadi. O'tgan yilgi Toshkentdagi konferensiyada aytib o'tganlardek, bizning tashqi ishlar vazirimiz o'z Hindiston Yevro-Osiyoda birgalikda hamkorlik qilishga, investitsiya qilishga va reja qilishga, hamkorlik qilishga doim tayyor. От имени Республики Казахстан поздравляем Республику Узбекистан с продвижением, принятием данной резолюции. Ну, все коллеги уже, в принципе, высказались о пользе данной резолюции. Я в целом хотел бы отметить победу и поздравить моих коллег, узбекистанских дипломатов. Я сам работал в Департаменте международной безопасности, мы занимались продвижением тоже инициатив. И согласовать или продвинуть резолюцию в короткие сроки – это большая работа, на самом деле. Нужно получить все поддержки, уговорить ко-спонсоров и так далее. Кто-то там воздержится. Но здесь вообще единогласно было. Поэтому это говорит о том, что инициатива, она своевременная и полезная для, как для стран Центральной Азии, так и для Южной Азии. В целом, поэтому наши поздравления. Спасибо большое. Рахмат. Катта рахмат дипломатларымызге, экспертларымызге, хурматли спикерларымызге вақтларын ажыратган үчүн. Хурматли спикерлер, мархамат көрсөтүү соңгуда, агарда mana shu ko'rsatuvimiz, mavzuyimiz bo'yicha xulosa bo'lsa, Bahrom aka marhamat, sizda bor edi qo'shimcha. Katta rahmat berilgan imkoniyat uchun. Bugungi o'tkazilgan mana shu ko'rsatuvimiz doiradagi fikr almashinuvlardan ko'rinib turibdiki, O'zbekistonni olib borayotgan ochiq konstruktiv siyosati, tashqi siyosati xalqaro hamjamiyat tomonidan keng ko'lamda qo'llab-quvvatlanayotgani bu mamlakatimizda olib borilayotgan chuqur islohotlarga har taraflama
Bu ichki siyosat sohasida bo'ladimi, tashqi siyosat sohasida bo'ladimi, iqtisodiy sohada bo'ladimi, gumanitar inson huquqlarini himoya qilish sohalarida bo'ladimi? Bu xalqaro hamjamiyat tomonidan bildirilayotgan katta ishonch belgisi sifatida men baholagan bo'lardim. Bu birinchidan, ikkinchidan albatta mamlakatdagi tinchlik, barqarorlik holatini saqlash va shu doirada mintaqada ham xuddi shunaqangi qo'shnilardan yaxshi qo'shnichilik siyosatini olib borish va mintaqadagi barqarorlik va o'zaro ishonch ruhini saqlagan holda birgalikda rivojlanish, birgalikda xalqlarimizning farovonligiga intilish sari bo'layotgan mana shu sa'y harakatlarimiz va bularni uyg'unligi va qo'shni davlatlarni eng avvalo bizni qo'llab-quvvatlayotganligi bu mintaqada butunlay yangi muhitni yuzaga keltirganini xalqaro hamjamiyat tomonidan e'tirof etilishi deb baholagan bo'lardim. Va uchinchisi, albatta bu e'tiroflarning orqasida endi katta-katta iqtisodiy loyihalarni amalga oshirish uchun tashqaridan keladigan turli yordamlar, resurslar, iqtisodiy yangi texnologiyalarni joriy qilish, qo'shma sanoat kooperatsiyalarini tashkil qilish va nafaqat Markaziy Osiyo, balki Janubiy Osiyo mintaqasi, Osiyo Tinch okeani mamlakatlari mintaqasi, Yevrosiyo mintaqasidagi katta-katta o'zaro bog'liqligida loyihalarni amalga oshirish uchun keng maydonlar, keng imkoniyatlar eshigi ochilayotganini dunyo hamjamiyati e'tirof etyapti deb o'ylayman. Bu albatta bizni prezidentimiz boshchiligidagi olib borilayotgan mana shu puxta o'ylangan, har tomonlama hisob-kitob qilingan va barcha mamlakatlarning manfaatlarini hisobga olgan holda olib borilayotganligi bu juda ham quvonarli hol. Va eng asosiysi biz bir-birimizni anglayotganimiz, tushunayotganligimiz va birgalikda harakat qilayotganligimizdir. Katta rahmat sizga. Katta rahmat Bahrom aka. Juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Biz ham fursatdan foydalanib, mana shu davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan tashabbus qabul qilinganligi bilan davlatimiz rahbarining qolaversa tajribali o'zimizni diplomatlarimizni ham mualliflarni, ham muallif davlatlarni ham tabriklab qo'yamiz. Buyuk Ipak yo'li chorrahasida joylashgan Markaziy va Janubiy Osiyo uzoq asrlar davomida xalqlar va sivilizatsiyalar o'rtasida faol muloqot xizmat qilib kelgan. İki mintaqaning o'zaro yaqin hamkorligi natijasida dunyo hamjamiyati yangi bilimlar va falsafiy qarashlarga ega bo'lgan. Tibbiyot va astronomiya sohalaridagi eng izchil va mukammal kashfiyotlar shu muqaddas makonda amalga oshirilgan. Jo'grafiya, matematika, geodeziya hamda me'morlik, diplomatiya san'ati va davlat boshqaruvi sohasidagi yutuqlar, yuksak madaniy hamda ma'naviy ma'rifiy qadriyatlar ham o'z vaqtida aynan shu yerda dunyoga keng yoyilgan. Va aytish mumkinki, Markaziy va Janubiy Osiyoning tarixiy hamda sivilizatsiyaviy mushtarakligi xalqlarimiz va mamlakatlarimizning umumiy manfaatlari, farovon kelajagini barchamiz birgalikda bunyod etishimiz uchun mustahkam zamin yaratadi. Bugungi zamon barchaga bir haqiqatni isbotlamoqda. O'zaro aloqalarni va mintaqaviy hamkorlikni mustahkamlamasdan turib, dunyo mamlakatlar duch kelayotgan xavf-xatar va tahdidlarni yengib bo'lmaydi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti muhtaram Shavkat Mirziyoyev Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzuidagi Toshkent konferensiyasida shunday degan edilar. Iqtibos keltiraman. Biz farovonlik, taraqqiyotga erishish yo'lida birgalikda rivojlanish istiqbollari bo'yicha yaxlit yondashuvlarni ishlab chiqishimiz lozim. Bizning oldimizda Markaziy va Janubiy Osiyo, umuman butun Yevro-Osiyo mintaqasi barqaror iqtisodiy rivojlangan farovon hududga aylantirish vazifasi turibdi. Iqtibos tugadi. Darhaqiqat, manzil aniq, yuriladigan yo'l tayin bo'lsa, maqsadda albatta erishiladi. O'z oldiga ulkan maqsad qo'ygan mintaqalar mamlakatlari ham kelgusida yanada katta marralarni zabt etmoqlari muqarrardir. Buning uchun dastlabki qadam qo'yildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan ilgari surilgan taklif Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida o'z e'tirofini topib, jahon hamjamiyati tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Shuning bilan bugungi sessiyamiz o'z nihoyasiga yetdi. Press-klubning navbatdagi sessiyasi iyul oyining oxirlarida Toshkent shahrida Shanghay hamkorlik tashkiloti shafeligida o'tkaziladigan Afg'oniston bo'yicha yuqori darajadagi xalqaro konferensiya arafasida 24-iyul yakshanba kuni bo'lib o'tadi. Hozircha esa xayr, salomat bo'linglar. Yana jonli efir orqali ko'rishguncha omon bo'linglar. Barchaga katta rahmat.